Tamam. Zapsıda değiştikken adamla şu şakırtla şu bum kas koldu ki tokken bilmezden durup ben organ sıvattı de şu an cünem notor organ sıvattı bunun için kur organ yani ilacı bası bir ve bir organ yana ne yapsın yani. Kopçili salamet orşuydu. Amerika'dan hem şunindik beni ciyanım Celaluddin sizge salamet vardı. Yes, sağ olasın. Ramız, Ramız Ekemem sizge salam da vardı. Rahmet, sağ olun. Sağ olun kendim. Sizge sağ olun. Fatkıl Rahim sağ olun yolu var vardı. Hazır. Sağ olun sizge okupiştirme. Sizi zapislerinizi tuğulede fanagram mı? Siz yaratken bir şey kalır. Tuğulede fanagram mı? Çalı yürüştü. Bugün münasebet ingiz. Ha.
Münasebetiniz, kanaka münasebette bozuyor, şuna kadar. Kanakalanma bozu, yakşı narsamaz bozu. Ben azı maşa 15 yıldan çetelde yürgen bozam, şu dünyanı kezip. Umumi panagramma degan narsa ishlatilmaydi. Bu juda yomon narsa hisoblanadi, chunki konsertlarga nabodo panagramma kimdir ashula etsa yoki ustidan chaqirsa boshqa qilsa xalq o'rnidan turib ketadi, uni ustiga bu konsert bo'lmaydi ham, u xalq ham tushmaydi. Chunki u xalq pul to'layapti-da, o'shanga yarasha odam o'sha san'atkorlardan nima desa bo'ladi, javob bo'lish kerak. Shu panagrammaga qarshiman, shu birinchi navbatda, keyingi navbatda shu Abbos guruhi kimi 1998-99'larda tashkil topgan, o'shanda hech kim yo'q edi bu paytda. Shu Jabbor akamgilar, shu Boymat akam, Faxriddin akam, Murod akamgilar bilan shu 4 kishi bilan boshlaganmiz. Keyinchalik boshqa musiqachilar qo'shilgan. Shu asnovda shular bilan ijod qilib, o'sha bir oylab ishlangan bitta kuyi, o'sha birinchi o'sha Navruz bayramiga chiqqan bayram taronamizni bir oylab ishlangan, urg'u berib keta olmas, o'sha bir oylab bitta kuyi ishlangan degani, buning ichida ancha mehnat yotibdi. Shuncha mehnat ham xarajati bor, boshqasi bor, shu ukalar bilan birgalikda kelishib zapsil qiyamiz, boshqa qiyamiz, shuncha mehnatni hozirgi kungacha shu panogrammadan foydalanib yurishar ekan. Nima desa bo'ladi? Bu noto'g'ri narsa, chunki bu buning tagida ancha mehnat yotadi. Shu tayyoriga ayvar deganda shu maqol to'g'ri kelsa kerak. Iloji bo'lsa o'zlik ijod qilishsin. Mana hozir shu tashkil topganiga necha yil? 20 yilmi? 20 yil bo'pti. Mana hozirgacha kimdir bunda yengilik qilganini hali eshitmadim, shu kandasini ichida shu bor narsani hozirgacha aylantirayotishibdi. Baraka topishsin. Endi Xudoga shukur, mana hozir Abbos guruhini hozir rivojlantirayotgan ukamiz, shogirdimiz mana yonimizda o'tiribdi, Ruslanjon Yunusov. Rahmat. Qo'lidan kelgancha ancha ijodlar qilyapti, shu Abbos guruhini rivojiga rivoj qo'shyapti. Mana bu yoqda Amerikada turibman. Birlikte küyüler yarattık birgelikte. Bu da güçlü ve anca narsa kılınmadı. Şu koyarla gelip şu anakam maslahatım şu özlük icat kırısı. Şu anda sağlık rojlanadı sanatımızı. Yakşı müzik acılayıp kopya buradı. Şu kalıp raskottan kaçış gerekmez de şu. Bilal edin ben. Assalamu aleyküm Tokacan ve Ümit Emekcan. Hammesi zor bu attı. Rahmet edip yazı var attı Bilal edin. Sağ olasın. Mashq ko'rsatingiz ustoz. Bu yerda yosh shogirdlaringiz ham bor, Abbos aka, sizni g'oyibona shogirdlari Shohruh 07 mashq ko'rsating ustoz. Mashq. Biror-bir mashq ko'rsating, biror-bir teskari qo'chirmalarni baribir etishadi. Murod Soyib ustoz bilan ustoz bularni chiqarishimiz uchun mashqlarni ham o'rgating. Ularni chiqarishimiz uchun mashqlarni ham o'rgating. Hozir bu yerda onlayn orqali to'g'ri birikta ko'rsatish mumkin. Lekin juda ko'p mashqlar bo'ldi. Buning uchun 100 ming ko'rishib, Xudo xolasa bir niyatli bor, bir maktab ochaman, Xudo xolasa. Mana shu yo'llar ochilib, hammasi joyiga ketib, sen Amerikaga borib, oiladan xabar olib, keyin bir yana qaytib kelsam, o'shanda bir niyatlarimiz bor. Maktab ochamiz, o'shanda birma-bir o'tirib o'rganadigan narsada, hali ketganda murakkab narsa bu. Bitta oz mashq bilan ish bitmaydi. Hali bir ikkita ko'rsatishim mumkin boshlang'ich mashqlarni. Chunki har bitta qochirim, mana hozir chalamat qochirim, mana shakirda chalik, umid bilan chalik, har bitta qochirimni o'zini mashqlari bor. Agar o'sha mashqni chalsa, keyin o'sha qochirib chiqadi. O'zidan o'zi chiqib ketavermaydi. Chunki o'shaning uchun ham hozirgi yoshlarimiz o'sha videodan, o'sha zapslardan, audiolardan olib chalib ko'rishyapti, o'sha to'liq emas. Men eshitib ko'ryapman hammasini. Chap qo'li past, o'ng qo'liga ko'proq urg'u beriboradi. Ko'pincha hozirgi ayniqsa hozircha popularniy bo'pti, shu baki shang'illab turib tez chalsa zo'r doira chiqsa bo'lmagan ekan. Bu zo'r doira chiqsa bo'lmaydi. Shu iloji bo'lsa sanog'iga tushunish kerak, nima chalayotganini o'zi bilish kerak. Shu bak ham kerak, to'g'ri, texnika ham kerak, lekin joyida, hammasi joyida. Shu og'ir joyi ham bor. Tortadigan joyi ham bor, shu zatak tushadigan iylari, haligi
notalarga hammasiga tushib ketadigan joylar bor. Faqat o'sha bilan bitmaydi. Şey, mikrofonga ham jo oxirgi paytda yopishib olishibdi mikrofonlarga ham. O'sha ham noto'g'ri narsa, shu doirachini aniqa nima deydi? Pasetir qo'yadi kuchini. Mikrofonga ishonib qoladi keyinchalik. Mikrofon olib qo'ysangiz, shu nima chalayotgani bilinib qoladi. Shu soqov chalayotgani bormi, shu xato ketyapti, hammasi bilinib qoladi. Mikrofonda endi reverlarni yoqib olishadi, hollarni yoqib olishadi, bitta bakursi ikkita bo'lib chiqadi, shu yopib ketaveradi shu ichiga. Shunchalik iloji bo'lsa, shu mikrofon ishlatish kerak, to'g'ri hozirgi zamonda ishlatish kerak, lekin jam anaqa mikrofonga urg'u berib olish kerak emas. Shu doirani do'shini chiqarib bersa yaxshi. O'shanga qarab shu ijod qilayotgan, shu chalayotgan shu doirachi ham xatosini eshitadi. Shu hozir mashq deyishdi. Birinchi biz mashqda shu mashqlarga shu o'ng qo'l, chap qo'l birinchi mashqlardan hozir men bilsam kerak, ko'pchilik bu mashqni chalishyapti. Shogirdlardan o'rgangan bo'lsa kerak. Chap qo'lni ham prosta chalish kerak emas, aylantirish kerak bu. Shu bakka o'ng qo'l ham chap qo'l ham iloji borsa bir-biriga yaqinroq bo'lsa yaxshi. Keyin mashq qilib 3 tali masalan, hozir 2 tali chap qo'l, keyin 3 tali masalan. Bo'lsa-ki, juda ham ko'p shogirdlar yaqin, uzoq yaqindan siz muxlislaringiz yozishyapti. Mana Sodiqov Qozog'istondan, Almatadan salom ustoz, omon bo'ling ilohim. Akmal 13-13 Zokir doira, Jahongir 49-47 Pariz Ahmadov qo'lni to'g'ri ishlatish texnikalarini aytib o'tsangiz. Shukat Zar Qo'qon doirachilari bu chalishlarga qoyil so'zdan boshqa so'z yarashmaydi. Nazir 55 assalomu alaykum. Bo'lsa-ki, ijodingizga omad, konsertingiz ham zo'r bo'ldi. Rishon Ro'zmetov, Muhammadiyev, Nazirov, salomimni yetkaz ukam Nazirov 4-5. Kazi faqatdi, chiroyli bo'ldi. O'rta Osiyoda birinchi marta bo'ldi deb hisoblanadi bu. Hozirgacha bo'lmagan ukamsi. Mana shu masjid anaqadan fursatdan foydalanib shu konsertda ishtirok etgan ukaxonlarimiz, shogirdlarimiz. Ayniqsa shu musiqachilarimiz, shu bir yarim oy birgalikda billa, mana Halimjon Barabandi, Foruxjon, keyin yana boshqa Baxtiyor, Olimjon Bergashin, Dilyor, Doniyor, Dostonbek ukamizga, qolaversa Dilmurod qonunda, Oybek soz tamburda, Dilyor do'ldi o'zim shogird. Endi shogirdlar endi hisob kirmaydi, bari xizmat qilsin. Faruq ukamiz urvapti. Faruqlar ishdi. Hammasiga minnatdorchilik bildiraman. Shu kamarbasta bo'lib, boshidan oxirigacha turib berishdi qoyilman. Keyingi syomkalarga ham chiqib berishdi, baraka topsin. Hammasi o'ylagan niyat, o'ylagan orzularga erishsin. Bizadan, mendan qaytmasa, Allohdan qaytsin. Biz ham qo'limizdan kelgancha xizmatdamizga sog' bo'lishdi. Shu konsertni aytmoqchi bo'lganim, shu O'rta Osiyoda birinchi marta bo'ldi. Chunki musiqachi, shu doirachi konsert qo'ydi. Hali bunaqa konsert bo'lmagan. Bo'lmagan ekan ham ko'pchilikda so'radim. Konsertlar bo'lgan kichkina-kichkina shu doirachilar o'zimiz ham qilib ketgan edik 2013-yil. Shu anaqani konsertlarni o'zida. Xalqlar do'stligida shu 4.5 mingdan ortiq shu zirtirlar o'tiradigan joyda konsert berdik. Uning ustiga mehmonlarni olib keldik Afrikadan, Amerikadan, Ozarbayjon, Turkiya Tojikistondan ham shu o'shalarga ham minnatdorchilik bildiraman. Juda chiroyli o'tdi. Xudo xolisi efirlarda ketadi, shu disklar chiqadi, ya'ni ko'rishadi. Men aytmoqchi bo'lganim, bu konsertni qilganimni niyatim shu musiqachilar ham ko'tarilsin, shu doirachilar ham ko'tarilsin. Chunki hozirgacha
konsert bo'lgan bo'lsa, hammasi xonandalar ham bo'lib kelyapti. Hofizlarimiz ham, o'sha estrada yulduzlari bor, boshqa ham. Hammasi bor, ta'lim musiqachilar bo'lmagan. Shuning uchun musiqachilar ham qilsin, konsert qilsin, dunyoga chiqsin, ko'tarilsin, qo'lidan keladi. Chunki mana 15 yildan beri yurimizda dunyoni kezib, shu musiqachilar bilan birgalikda xonandasiz yurimizda mana kam bo'lganimiz yo'q. Bu musiqani juda mazaq qilib eshitishadi. O'zbekistonda ham mana konsert ham juda chiroyli o'tdi. Hammaga minnatdorchilik bildiraman. Shu anaqa yana bir narsa aytmoqchi edim. Shu konsert tashkilchisi O'ktamjon Hakimovga katta minnatdorchilik bildiraman. Agar shu O'ktam Hakimov Abbosaga keling, qilamiz. Shuni oxirgacha qilamiz demaganda shu konsert bo'lmas edi. Shunga ham minnatdorchilik bildiraman. Sog' bo'lsin. Abbosaga Hasanboy akam salom aytayotganlar, shogirdingizman, salom aytib qo'ying, Shokkanjon. Sog' bo'lsin, sog' bo'lsin. Shuningdek, sizga Abbosaga juda ham ko'p salomlar yetkazishyapti. Jumladan mana Shuhrat Soliyev, Qosimov Hasan, salom alaykum Dushanbeydan. Sog' bo'lsin. Abbos aka, Boshayt birodar. Salom alaykum. Shuhrat Soliyev, Mohira Asadova bilan yurgan paytingiz kelib qolsa, yulduzli sostav nima qilardingiz deb savol beribdilar. Qanaqa sostav? Mohira Asadova bilan yurgan paytingiz kelib qolsa, yulduzli sostav nima qilardingiz? Shu payt kelib qolsa, shu yulduzli sostav bo'lgansizlar, shu payt yulduzli paytingiz shunaqa kelib qolsa, nima qilardingiz? Yani kelib qolsa, yana birga yurardik. Keyin Abbos yurug'i tashkil qilardi-da yana. Chunki qaytib kelyapti. Hasanboy aka yana salom jo'natibdilar. O'shdan sizni havas qilib ismini Abbos qo'yganman o'g'limman. Sizga o'xshagan doirachi bo'lsin deb. Xo'ja Axonov. Umidjon Dadaxonov, Erkin Sohibovni qachon chaqirasiz? Muzring deb yozib qo'yibdilar. Erkinjon, sog' bo'lsinlar. Erkinjonni shu konsertda ertasiga chaqirdik. U ham yaqin tayyor bo'lib qoldi. Filmlari bor, videolari Erkin bilan bir narsa qilganmiz. Sahnada juda chiroyli ijro bo'lgan. Xudo xolasi. Oldin birgalikda ijodimiz birga edi. Mana 15 yildan keyin yana birga bo'ldik. Sog' bo'lsinlar. Xo'sh. Shuhrat Soliyev, Baxtiyor aka dilingni salom aytayaptilar Marg'ilondan. Baxtiyor. Salomon bo'lgan vaqtingiz. Daryo toshqini chal berishdi. Assalomu alaykum ustoz, samimiy tilaklar bilan salomlar sizga, salomatlik, hurmat bilan Davron Davurov, Gler musiqa litseyi zavqli chovg'ular bo'limi. Ha, Davronjon sog' bo'ling, rahmat, rahmat. Erkin Sohibov, muzring eshitaylik. Ustoz Almatadanman, salom ustoz, ilohim sog' bo'ling, Mama Sodiqov. Rahmat. Feruzbek, assalomu alaykum ustoz, gap yo'q, Fazliddin ustozdan bormilar deb yozibdi. Fazliddin yo'q debdim, aytib o'taman. Ded Kamron, o'zimiz Kamron Shoketiga salom ayting hammaga, assalomu alaykum. Sherali 3511 Tojikistondan salom Abbos aka. Rahmat, sog' bo'ling. Roshxo'jak Rustamovich, Shoh Ravnaqbek, Inoyat Abdurahmon, Davron Davurov salom aytishdi. Ruzmetov Ma'murjon, Rauf Sardor, Doniyor Hamroyev, Ravnaqbek, Alloh martabangizdan baland qilsin. Abel Sevaraylik, Hasanboy Doira, Bek 010717 ustoz, qo'llaringiz dard ko'rmasin. Ashkan Kamal, Harika Ko'cham, Harika Ko'cham. Dilshod Panayev, Alloh aziz qilsin. Gulamov Aziz, Ibrohim O'tkirov, ustoz o'zbek san'atini baxtiga sog' omon bo'lingizlar. Ravnaqbek, Alloh ustozlarning yo'lini bersin. Hasanboy doira shogirdlarima Shavkat yetkizing. Yetkizdik. Dilyor Kulvatta, rahmat ustoz deb. Ruzmet Ma'murjon, assalomu alaykum ustoz, bu yerdan ham maktab qochasizmi ustoz deb yozibdilar. Xudo xolasi, ochamiz. Ozimbek ustoz, qo'lingiz qachon og'rimasin. Rahmat. Ustoz birimiz xizmatingizdamiz deb Dilyor otaxon yozibdi. Mana Umidjon Dadaxonov, Erkin akani chaqiring. Rahimov 55, rahmat aka. Muratxon Muzaffarov, zo'r prima efir bo'ldi. Inshaalloh yangi hafta yana zo'r bo'lardi bo'lsa. Ustoz umringiz uzoq bo'lsa. Nodir Zokirov, eski shogirdlaringizdan ham kimlarni aytgan bo'lardingiz? Eski shogirdlaringizdan kimlarni aytgan bo'lardingiz deb yozibdilar. Eski shogirdlaringizdan. Muratxon Muzaffarov, shogirdlaringiz mana bittasi o'tirib. Ki Abdumalik bor, tatli. Juda zo'r qo'shiqchi ham bo'lgan, zo'r doirachi bo'lgan. Lazzat akam Qo'qon Qo'yluvdan turayotgan Nodirjon. Ular yoshlar endi keyin. Ustoz siz uchun Toshkentdagi qaysi doira maktabi kuchli? Feruzbek savol beribdilar.
Maktabı küçülü, küçülümez de hiç gerekmez. Ama maktab bu uzgaracı maktabı var. Hale yapım. Maktabı organiz gerek ve başka maktabı organiz gerek. İyi bir şey organiz gerek. Ustazların esten çıkarış gerekmez. Kimden ne organiz gerek? Ustazların bir kıllı görüş gerek. Namı maktab küçülü, bu maktab küçülü de acilat hiç gerekmez. Bunu da sport bop kalırdı bu sana. Bu dairecili huddanı sport yoksa koptu. Ancak damla ben kendim videolardan koronma taşesle vardı. Ha kim tez çalış, kim çapalağa kattı, kim mikrofonu balan koyuyor, kim mikpas. Ha şimdi bak taşes vardı, taşes gelmez. Bu sport maske bu. Bu bak boks iş mi yaptı, karate iş mi yaptı, başka bu sanat da bu o zamanla. Şu anca sanat ki, şu sanat orkali karış geri. Hürmet kılıp birbirini, mesela bir kaçırım çözüm, şu anki yarışı kaçırım kılıp bir geriydi, icatlı kılış geriydi. Hadi ben ana kısa paaa kılıp üstüge taşış geriyemez. Kim bir adıge adamla, vana bundan zor çalarken, huddanu boks'ta, haa urp taşıydı hani, yarıp taşıydı. Yok ki başka, ona kadar sana kılış geriyemez, bu sanat şu ilhamge yarışı böyledi, birbiriyle cüda hürmet kıyaniyle yakış. Xo'sh, Abbos aka, zo'r prime efir bo'ldi, yana kutib qolamiz. Xo'sh, ustoz har hafta prime efirga chiqing. Shohruh Yozibdilla, Sherzod. Ustoz Toshkent viloyatining markazi Nurafshon shahrida ham viloyat uchun master-klass o'tib bersangiz, xudo xolisi. Ha, xudo xolisi, chaqirsi, tashkil qilsa boraveramiz. O'zi bor, ko'p joyga bordik, Qo'qonga bordik, Jizzaxga bordik. Litsey bu Toshkentdagi ancha litseyga, konservatoriyaga, texnikumlarga oqardi. Ko'p joyga bordik. Dedi Kamron, Shokit aka, salomating hammaga, assalomu alaykum. Salom etdim. Azamatik, ustoz assalomu alaykum. Siz bilan Aljirda ko'rishuvdik. Yana ko'rish nasib qilsin, omon bo'ling. Siz bilan faxrlanamiz. Tabrizdan salom O'zbekiston, assalomu alaykum. Sizni bo'lajak keliningiz ham ko'ryapti. Abbos aka, salom yollab qo'ying. Shirin-shirin ovqatlarni pishirishdan retseptlarni aytib turgan keliningiz ham ko'rib turgan ekanlar. Sog' bo'ling. Durdur Donaxonga salom deb aytib qo'ysangiz. Sog' bo'linglar, Durdur Donaxon. Baxtli saodatli. Rahmat. To'ylarda xizmatda qiling. Xudo xolisa, shotda bo'lasiz ustoz. Sizga Erkin Soqiyev prosa tushadi deb yozib qo'yibdilar. To'g'ri. Uchinchi Donaxonov Aquaprint Zenit texnikumda o'qigan kursdoshlar nomidan salom Farhod. Farhod, sog' bo'ling. Farhod, Zoir, Ahror, Husanboy, Hasanboy. Nima? Umar, Bahodir, Doğruçu Bahodir, Farg'ona. Hammaga salom. Muhriddin, Muhriddin Mavrigi Group. Yana biz xursand bo'lamiz. Aslim Xo'ja, sog' bo'linglar. Aslim Xo'ja, jiyan. Qatti yursa. Qobiljonov Abdumalik. Assalomu alaykum ustoz. Toshkent guruhidan salom. Mani birinchi guruhim. Toshkent guruhiga salomlar. Toshkent guruhi, sog' bo'linglar. Abbos guruhidagi ko'p yaqib chiqqan Toshkent guruhi. Nodir aka, Sobir akalar, Samarqanddan salom ustoz, salomat bo'ling. Doston Nazarov 54. Ravnaq Amnibusdanman ustoz. Aytib o'tgan maslahatlar uchun katta rahmat, Ravnaqbek. Rahimov Mahkam. Assalomu alaykum Abbos, men Mahkam akaman. Salomlarimni yetkazib qo'y. Hamisha omad yor bo'lsin, Allohning panohidan va nazaridan qolmagin ilohim. Seni yaxshi ko'raman, hurmat qilaman. Ijodingga ko'z tegmasin deb Mahkam akam Rahimov yozdirdilar mahkam aka. Omon bo'ling, sog' bo'ling. Doirachilarni kelishtirib, chaldirib yurgan akamizga ham rahmat. Sog' bo'ling. Aziz Tajimov, assalomu alaykum ustoz, sizni yaxshi ko'ramiz. Qora Qalpoqdan shogirdlaringiz. Sog' bo'linglar. Ro'zmetov Ma'murjon, ustoz, do'l chaldirib turasizmi iloji bo'lsa bir chertib bering. Chertib berar edimmi? Do'l yo'q-da. Hozir doirani qoyilab chertib olinglar. Umidjon Dadaxonov, shu joyga kelsinlar, bitta kuy iltimos, tarixiy ish bo'lardi. Shu joyga kelsinlar, bitta kuy iltimos, tarixiy, xudo xolisa boramiz, Erkin akani qoyil. Shuningdek, sizni Turkiyadan ham, Ozarbayjondan salom yo'llashyapti. FVZTR to'liq yozmabdi ismlarini, Sherzod 7720 rahmat. Nodir Zokir Abbos aka, sog' salomat bo'ling. Alloh martingiz bundan ham ulug' qilsin. Mardon Qosimov, assalomu alaykum ustoz, Samarqanddagi shogirdingiz. Tohir Dram, Xorazmdan Zokir Bobojonov shogirdlaridan ustoz, qo'llaringiz dard ko'rmasin. Avazbek Mo'minov, Anjonga ham kelinglar deyishyapti mana Mo'minov. Zokirjonga ham minnatdorchilik bildiraman. Xorazmimiz doira, eng zo'r doirachilardan.
omadlaringiz bo'lsin, shogirdlaringizga omad tilaymiz. Adib Jafari Daf sizga salom yo'llayapti. Qaysi to'lovdagini bilmadim. Davron Davurov, ustoz iloji bo'lsa rudimentlar bilan eshak kiroyi bilan ijro bo'lsa. Hozir ijro qilib berdilar. Ro'shan akamga ham salom. Alvaz akam salom yo'q deb to'ladi. Ustoz shogirdlar bilan doira bazm qilib bering, mazza qilaylik. Osiyo guruh. Ustoz shogirdlar bilan doira bazm qilib bering, mazza qilaylik. Bu hal qildik-ku. Assalomu alaykum. Sizga omad. Qozog'istondan salom. Qo'rg'ondan salom qotdi. Ustoz, hech qachon qo'lingiz dard ko'rmasa, hamisha sog'-salomat bo'ling. Sog'-salomat yuring, baxtimizga mardon qilsin. Assalomu alaykum Buxorodan. Sunnat Xol Shayx Baxtiyor. Assalomu alaykum Sunnat. Şeyh ustoz yaxshimisiz, qachon Buxoroga kelasiz? İki dunyo saodatini ko'ring. Qahramon To'rayev yozibdilar. Sog' bo'linglar. Sunnatjon sog' bo'ling, qahramon yaxshi yuringlar, sog' bo'ling. Mok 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 Haddam. Hi, I am Ali from Istanbul. Hi, how are you? How you doing, man? Murod Xamzafarov. Ko'p intervyularda viloyatdagi doirachilar kam gapirilardi. Siz birma-bir gapirib o'tdingiz. Rahmat, umringizga bo'lsin ustoz. Doniyor 99-95, assalomu alaykum Qashqadaryodan. Sunnatni xol shayx Buxorocha eshitaylik. Baxtiyor 28, ustoz hamisha sog' salomat bo'ling. Mo'minov, bitta teskari usullardan eshitaylik iltimos. Qayroq masalan. Teskari emas, murakkab usul, murakkab. Begzatbek Begzat, Qozog'istondan salom. Teskari. Sog' bo'linglar. Xudo xolisi nasib qilsa endi keyin haftaga bir harakat qilamiz efirga chiqishga, mana sheriklarimiz agar rozi bo'lsa. Keyin iltimoslar agar ko'proq bo'lsa, o'shanga yarasha chiqamizda endi xudo xolisa. Keyin haftani endi e'lon qilib yuboramiz qaysi chislarga soatini. Qobiljonov Odil, yoningizda turgan shogirdlaringizga rahmat va sizni hurmat qilmagan shogirdlaringizga insof bersin yozibdilar. Zorro.uz, iya bizni ham o'qing. Zorro.uz biz sizni shogirdingiz, bu ham o'sha anaqadagi Vostokka borgan shogirdlaringizdan boshqa sohaga o'tib ketganlar. Sog' bo'lsin, sog'. Hammasi sog' bo'lsin. Qaysi kasbda bo'lsin, atiringizda. Hammasi sog' omon bo'lsin. Ustozlaringizdan chiqarmay shunchalik xabar olib turibsizlar, sog' omon bo'lsin. Shavkat akamga ham rahmat, hamma SMS o'qib berganlar uchun. Bahodir Ishonxo'jayev rahmat sizga, Xorazmchi ham bo'lsin suhbat. Bahodir aka rahmat, mana Umid akam uyqusirab o'tiribdilar. Tamir bilan kelishdinglar, rahmat. Ne'mat Rizayev Chimkent, bayramdan salom. Shavkat Zar Qo'qondoychilar, prime efir zo'r bo'ldi. Har hafta bo'lsa yaxshi bo'lardi. Hojakbek. Shavkat Zar, omad sizga. Ijodingizga omad. Aka, juda hurmat qilaman. Aka, sizni xudo xolisi to'yimga aytaman. Xudo xolisi nasib qilsa boramiz. Sardor yozibdi, shogirdingiz. Men ham borib xudo xolisi qozon kabob qilib beraman, Alloh nasib qilsa. Ajoyib, ajoyib. Sog' bo'ladi. Jonli efir uchun tashakkur. Omon bo'ling ustoz, yana jonli efirlarda kutib qolamiz. Davron Davurov. Har hafta kutamiz primoylarni. Doniyor Hamroyev. Assalomu alaykum ustoz, xursand bo'ldim. Biz shogirdlar baxtimizga sog'-salomat bo'ling. Inomjon yozibdi, Inomjon. Ey, Inomjon aka. Marg'ilonda. Inomjonning birinchi shogirdi Marg'ilonda. Ha. Sog' bo'lsinlar. Qayroni chalib berdilar Shohrux. Endi Muzaffar Jo'rayev. Ustoz, Alloh kuch quvvat bersin. Charchamanglar, mazza qilyapmiz. Umid akaga ham salom. Mana shogirdlar Muzaffar. Keyingi jonli efirda kutamiz xudo xolisa. Hello Faribors Hashemi, sizga hello deb yozibdi. Hello, how are you? Abbusiga bugungi jonli efir uchun barcha shogirdlaringiz, muxlislaringiz nomidan sizga tashakkur etib qolamiz. Keyingi bizni prime efirlarda ko'rishguncha kimni SMS'larini o'qib bera olmagan bo'lsak, ayrim texnik sabablarga ko'ra o'z uzrimizni so'raymiz. Nima ham derdik, uyda qolinglar. Xudo xolisi ko'rishamiz. Uyda qolinglar. Oxirida shu ashulani doiramdan ozgina bir shingil bo'lsin, mana bir shingil bo'lsa, oxirgisi mayli. Fine, thank you deb yozibdilar Faribos Qashemi. Sunday.
Doirem sadalaringa, doirem doirem sadalaringa.